Azamat Muftullayev hamda Yuriy Protsenkaning o'sha jangdan avvalgi ziddiyatga borishida bu qanaqadir aktyorski yoki uyushtirilgan bir kulgili holatga o'xshab qolmadi. Haqiqatan ham bir-biriga urilib ketishdi-da i uzr bo'lmadi. Shunda o'tib ketishdi. Internetda ko'rganman bu uyushtirilgan bir nimalar deb. Kutdim-da, hozir janjal bo'ladi dedim-da, o'sha janjal boshlanganda i Azamat o'sha urganda ham unga tegmadi, mani boshimga darsa uyushtirilgan kino o'xshamapti, Oskar bir nimalar deb. Yotganda Sambodin boshi bilan urishi bor-ku. Yotganda boshi bilan urib-otdi, keyin bu sport asabiylashib ketdi, turgandan keyin qattiq uraman deb boruvdi, sapernik bitta adam bal yutib qo'ydi, xuddi shunaqa. Kutilmagan natija bilan tugagan jang qaysi bo'ldi? Avliyoxon raqibini mensimadi. Raqibini ko'rib balki qoniqmagan bo'lsa, mensimagan deb o'yladim-da, chunki qarang, qiziq ma'lumotga duch keldim. Avliyoxon o'sha Muradov professional ligasi bilan shartnoma imzolabdi va 27 kuni jang bo'lishi aniq ekan. O'zini imkoniyatlariga shubha yo'q, bu yerda faqat xato qilib qo'yganiga shubha, deyman. Xato qilib qo'ydim, menga revanshi umuman yoqmadi. Nima yutqizib qo'yganligi emas. Ikkala sportchi kelishib olgan, faqat turgan holatda jang bo'ladi degan. Sal e'tibor bermasangiz bo'lku, sinib yo'q ketadi. Buni bir paytda karate qanaqa bo'lgan. Hozir karate qayoqda. MMA'ni shou o'qimasangiz, e'tiborni kuchaytirmasangiz, xalqni tortmasangiz, bu sportdan borib sinadi. Chunki nimaga? Birinchi o'rinda har qanday sportni sportchi ko'taradi-da. Jangdan keyin Yuriy Protsenkani oldiga kelsam, qanaqasiga men urushdim, bermaysizlarmi dedi. Sanga bo'y kerak-ku, sanga qilib berdim-ku deb tekinga ham urushtirishadi. Ko'p tekinga urushganda ko'p deb pul olganda. Gonorar miqdori. O'rtacha 2000-3000-da. Bitta jangga. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, Sportsuz saytining YouTube kanali kuzatuvchilari. Fight Club dasturi yana efirda. Bugungi dasturimiz asosan MMA ga bag'ishlanadi. Yana aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, o'zbek MMA olamida ro'y berayotgan yangiliklar va shularga oid fikr-mulohazalar bilan o'rtoqlashamiz. Bugun mehmonimiz o'ziga xos ekspert, blogger Farruh Muhiddinov bo'ladi. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Taklif uchun kattakon rahmat. Albatta kelganingizdan biz juda ham xursandmiz. O'ylaymizki, bugungi sizning fikr-mulohazalaringiz albatta bizning kuzatuvchilarimizga ma'qul keladi degan fikrdaman. Demak, dastlabki mavzuga to'xtaladigan bo'lsak, kuni kecha Toshkentda Octagon hamda Yuan promotioni hamkorlikda o'ziga xos jang kechasi tashkil etildi. Bevosita o'sha yerda siz ishtirok etdingiz, o'ziga xos materiallar tayyorladingiz. Umuman olganda bu jang kechasi sizga qanday taassurot qoldirdi? Bu haqiqatan ham men kutganimdan ancha a'lo darajada o'tdi, chunki o'sha O'zbekistonga bular birinchi marta kirib kelayotgan edi i Yuan promotionini o'sha debyut turniri ham o'shaning ichida o'tish kerak edi, ham o'zbekistonlik, ham qozog'istonlik sportchilar endi dunyoning ko'p mamlakatlaridan kelishdi sportchilar, endi baribir kelishuvlar bor, organizatorskiy vaproslar bor, o'sha qanaqa tashkil qilishar ekan deb men bu darajada o'tadi deb o'ylamadim. И har bitta endi musobaqani o'zini shoulari bo'ladi. Bular bu organizatsiya asosan o'sha hozirgi modaga kirib kelayotgan o'sha hype-ga ko'proq e'tibor qaratadi. O'sha shu qanchalik bizning O'zbekistonga to'g'ri kelar ekan, qanchalik qanaqa muxlislar qabul qilar ekan deb men ko'p o'yladim-da. Aynan shu musobaqani aynan shunaqa joylarga e'tibor berishga harakat qildim, lekin shunaqangi o'tdiki, haqiqatan ham professional darajada o'tdi. O'sha bular o'sha plan qilgan o'sha hype tomonlama ham professional o'tdi, chunki bu qanaqadir aktyorski yoki uyushtirilgan bir kulgili holatga o'xshab qolmadi. Haqiqatan ham nima plan qilishgan bo'lsa shunaqa o'tdi. И ko'pchilikka qiziq bo'lgan va haligacha o'zi sportdan uzoq bo'lgan insonlarni oldiga o'tib qolsam ham o'sha turnirda bo'lgan voqealarni absurd qilishadi, o'sha muhokama qilishadi. O'sha musobaqaning ertasi kuni do'stlarim bilan choyxona edi, choyxonaga boramiz. Endi o'tdi bitta ikkitasi sportni ko'radi. O'tiribman, hammasi gapiryapti-da o'sha musobaqada bo'lgan momentlarni. Keyin shunda bildimki, haqiqatan ham dedim, men o'sha o'zligisini aniqlasini haqiqatan ham o'sha muxlislarga yetkazib berishibdi. Maqsadga erishibdi dedim. Turnir lekin zo'r o'tdi.
Endi shu o'sha hype to'g'risida gapirdingiz, o'sha show o'ziga xos show to'g'risida. Azamat Muftullayev hamda Yuriy Protsenkaning o'sha jangdan avvalgi ziddiyatga borishida aynan siz qaysidir ma'noda o'sha yerda qahramonlardan biri edingiz, ularni ajratgan devosida. Bu qanday ro'y berdi? Bu ham o'ziga xos piarmidi yoki haqiqatan ular kelishmay qoldimi? Bize mağaz çetti durdum. Octagon uz kanalına ilgiz ben yapmış durduk. Ben kurdum azamat kıtvalli kuvatı dedi. Şimdi kıtvalli bas kanakta. Şimdi iki de sporcu hazır uzuşadı. Ham azamat mülayım bola demeyimiz kendi sporcu. Bak karadım çöktü namadır bola diyor hazır dedim de. Keyin ham bitta o'tganda bir-biriga urilib ketishdi-da i uzr bo'lmadi. Shunda o'tib ketishdi. Keyin hozir nima bo'ladi dedim-da, oling dedim-da, oldiga tushib oldim. Protsenkani oldiga tushdim-da, turdim. Keyin Azamat bunoq qaradi, bo'yidi, oktagonga qaradimi, qaramadimi, keyin aylandi-da, qaytotgan yana turtib o'tmoqchi bo'ldi-da. I Yuriy o'sha yana turtmoqchiligini ko'rib qoldi-da, yelkasini olib saraz yitarib oldi-da, keyin janjal bo'lib ketdi. Hozir men İnternette ko'raman bu uyushtirilgan bir nimalar deb. Endi qanaqa uyushtirilgan? Azamat haqiqatan tutmoqchi bo'lgani endi bilinyapti-da. Azamat buni kelib mana tepaga qarab, hech kim tepaga qarab bilmaydi, to'g'ri qarab o'tib ketganda misol uchun mana bu ko'rasiz. Haqiqatan tutmoqchi bo'lgani nima deydi? Protsenkaga yoqmadi. Ha, yoqmadi. I o'sha qanaqa uyushtirilganga o'xshab qoldi, lekin men prosto bilan o'zi ana qanaqadir asabiylashib yurishganda men kutdim-da, hoz janjal bo'ladi dedim-da, o'sha janjal boshlanganda yaxshi o'shdi, tushib qoldim endi. Siyosatga tayyor turgandingiz-da. Bu yerda o'sha chunki men bildim-da, endi biz shu narsani aytib yuramiz-ku. Men Muhammad Qodirga aytdim, "Oling, hoz nimadir bo'ladi dedim-da, o'sha qo'yib tushdim, shunaqa bo'lib ketdi. I Azamat o'sha urganda ham unga tegmadi, meni boshimga dast o'tib qoldi yaxshigina, keyin zarbasi og'ir ekan. Endi u qizishib ketganda sezmaysiz-ku, lekin bir shu urganda sizga qaradim-da, birinchi asabiylashib ketdim, o'zim menga qo'y qo'ydim, ajrashdik-da. Keyin azgandan keyin ringda ham o'tishdi. Munosabatlari yaxshi bo'ldi, janglar bevosita. Lekin bu mana hozir yozishyapti, meni ham Instagramga o'zi ko'p yozishibdi. Uyushtirilgan kino o'xshamapti, Oscar bir nimalar deb. Endi qanaqa uyushtirilgan? Men bildim Azamat kelib spetsialni tutmoqchiligini bildim o'zi ani. Chunki u to'kkanda ham birinchi tutib o'tganda ham shunaqa bo'ldi-da. Shuni Azamat bitta kelib uni tutib qo'ydi-da. Keyin qaytib kelayotganda shunaqa bo'ldi. A Yuriy uji uni ko'rdi-ku. Shunaqa nastroydaligini hozir kelib yana tutadi dedi, bildi-da. Shuni tutayotganda yonga qaytdi-da, itarib oldi. O'shandan keyin boshlab ketib qoldi. Hatto bu ani qanaqadir siz unaqa qilasiz, bunaqa qilasiz kelishilgan narsa. Ssenariylashtirilmagan. Ha, bunaqa narsa yo'q edi. Prosta men bildim o'zi Azamat shu narsani xohlayotganini bildim-da, shu u bilan o'sha men o'smoqchi bo'lganman, bilmayman, prosta yoki jig'iga tegmoqchi bo'lganman. Endi psixologik anaqa ham borki, bilasiz, Yuriyni janglarni ko'rgan bo'lsangiz, taktikski, texnikski bayats, a u asabiylashib ketsa nima qiladi? Oldinga yuguradi jang boshlanishi bilan. Uraman deydi, qattiqroq uraman deb oldinga yugurib ketadi-da, disiplinani yo'qotib xato qilib qo'yib, yo udarga tushib qoladi yoki o'sha usulga tushib qoladi. O'shaning uchun jig'iga tegishadi. Hamma planlari qolsin deydi, oldiga bossin deydi. Men o'zim ham ko'p ko'rganman, bokslarni ko'ramiz. Asabiylashib ketadi-da, keyin o'sha qattiqroq uraman deb asosan bu havaskorlar yoshlarda ko'p bo'ladi-da. Ringda ham o'shib ketib qolsa boya mana hozir sambodan kelyapman, samboda ham shunaqa bo'ldi. Yotganda samboda boshi bilan urishi bor-ku. Yotganda boshi bilan uryapti-da, keyin bu sport asabiylashib ketdi-da, turgandan keyin yana referi ruxsat berganda endi bayo samboydi, qattiq uraman deb boruvdi, sapernik bitta adalib bal yutib qo'ydi-da, xuddi shunaqa. Balki Azamat shuni xohlagandir. Asabiga tegsam u planlaridan anaqa qilib qotiladi, nima deydi, o'sha anaqasini buzaman deb nastroy qilgan. Taktikasini buzaman. Taktikasini ruhiy hujum. Tushunarli. Ushbu jang kechasidan 17 ta qarama-qarshilik o'rin oldi. Bu biroz ko'p emasmi? Ko'p bo'ldi, haqiqatan ham soat endi birinchi marta men O'zbekistonni ko'rdim. Etilgan vaqtida boshlangan turnir edi mana. 6 deyshti, 6 da boshlandi. Birinchi marta bunaqasini ko'rdim. Chunki endi ulardan prime efir bor ekan. Davo 5 minutda boshlaymiz dedi. Buni qarasam 5 degan 6. Haqiqatan ham 6 da boshlandi. 2 da tugadi. Ko'rganmiz. 1:45 dan tugadi. Biz o'tdan chiqib ketguncha 2:30 bo'ldi. Uyga kelguncha 4 bo'ldi.
Bu hakikaten çözülüp gitti. Lekin ularni tushunsa bo'ladi. Çünkü O'zbekistonda o'tayotdi, Qozog'iston o'zini komandasini olib keladi, o'zini sportchilarni. Lekin Yuvan organizatsiya promotion bilan birgalikda o'tkazishdi. Bu degani Yuvan ham o'zini sportchilarni qo'yadi. O'zbekistonda bo'lgandan keyin baribir uchkis kelgan sportchilar ko'p. U chiqadi, bu chiqadi, yo'l yo'lmay qolasiz. U organizatsiya hurmat qilgan insonlar bo'ladi. Bu organizatsiya hurmat qilgan insonlar bo'ladi. Men sababini ham bildim. O'zi boshida 12 ta niyat qilishgan ekan, keyin 17 ta bo'lib ketdi. Endi u chiqqan bu chiqdi. Demak, ikkita promotion hamkorlikda o'tkazilgani uchun o'sha fight card'dan 17 ta jang o'rin oldi. Yo, o'zi hamkorlikda o'tayotganda ham 12 ta edi. Keyin o'sha endi chiqishgan mana Azamat misol uchun Yuvan da ham emas, Octagon da ham emas-ku, lekin o'sha organizatsiya o'z xohlagan i organizatorlar qaragan Azamat O'zbekistonda qanaqadir muxlislari bor. Shuning uchun qo'shishgan ham katta vest. Bu musobaqada katta vestlar bo'lmadi, bu bitta shular edi. Qiziqarli bo'lsin, nokaut kutishgan, qo'yishdi. Shunaqa holatlar bo'lgan, ya'ni kimlardir qo'shishgandi. Tushunarli. Siz uchun kutilmagan natija bilan tugagan jang qaysi bo'ldi? Endi men uchun eng kutilmagan natija eng men haligacha afsuski sovutgan shu Avliyoxonning jangi bo'ldi. Men rosa kutdim. Avliyoxon bir yil davomida katta pauza dedi. Jangini kutdim. Shunda chiqdi. Mashin shunda bitta joyimda hech qaysi jangni to'liq ko'rmadim-da. Bu yoqda yurdim, bu yoqda yurdim. Bitta Avliyoxon jangi boshlanganda shunda bitta joyda qotdim-u tomosha qilib turdim. I jang tez tugab qoldi, bo'g'ish usuliga tushib qoldi. Men o'sha paytda uni o'sha sekundanta Ahildinni orqasida turdim. Endi nima desam bo'ladi? Bu jangni ko'rib shuni ayta olamanki, Avliyoxon raqibini mensimadi. Raqibini mensimadi, chunki uni janglarini ko'rgan, shu janglardan qoniqmaganmi balki. Endi Avliyoxon aqlli bo'ladi, taktikchisi ham, har tomonlama o'ylab ish qiladigan, ko'p narsani biladi. Nima deydi? Mana shu sportga professional qaraydi. Raqibini ko'rib balki qoniqmagan bo'lsa mensimagan deb o'yladim, chunki qarang. Mensimagan demaylik, biroz xotirjamlikka berilgan. Ancha nima deydi, bemalol yutishiga ishonib qoldi-da, chunki vamdaqa bo'ldi buni. Birinchi raund boshlanganda ikkala raqib endi chiqqan, qizib turibdi. Zarbalar ham o'sha kuch ko'proq bo'ladi i reaksiya ham kuchli bo'ladi i har organizmda kuch ko'p bo'ladi. Har tomonlama ikkala sportchi xavfli bo'ladi. O'rganish kerak 2 minut chap-chap otasiz, aylanasiz, zarbalar berib raqibingiz tezligini o'rganasiz. Ahliddin chap-chap ot, chap-chap ot, kut, aylan, shoshma do'stim, shoshma do'stim deyapti. Avliyoxon bitta ham chap qo'lga jeb zarbalarni otmadi. Jeb otmayapti. Chunki Avliyo nima men o'ylashim bo'yicha o'sha qanaqadir jiddiy narsaga yo o'sha kuchli zarba berishga mo'ljallagan yoki o'sha bo'g'ishgami qanaqadir usul qo'llashgami faqat o'shanga yopishib qoldi deb o'yladim. Umumiy olib qaraganda jangni tezroq yakunlashga intildi. Mayda chuda narsaga qaramadim. Misol uchun jeb kimgadir mayda bo'lishi mumkin, lekin bu o'sha boshidagi 2 minut 2.5 minut o'sha raqibini tezligini va chustvolani o'rganish uchun va uni nima desa bo'ladi, o'sha sal bo'lsa ham o'sha boshidagi energiyasini pasaytirishga ishlatish kerak-da. Boshida chiqqanda ko'p nokautlar o'sha ko'ramiz, sportchi boshidagi nokautlar e'tiborsizlikdan bo'ladi. Boshda spokoyno aslabni bo'ladi, raqib zarajini chiqqan bo'ladi, o'sha bitta turada nokaut bo'lib qoladi. Ko'pincha shunaqa holat bo'ladi. O'shaning uchun nima qilish kerak? Chiqish kerak, ozgina aylantirib turish kerak. Jeb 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 distansiyani ushlab 3 raund 5 minutdan bemalol, misol uchun Avliyoxonni nima desa bo'ladi, salohiyatiga shubha yo'q. 15 minut bemalol usha oladi. Biz janglarni ko'rganmiz, o'sha oxirgi jangni bir yil oldin ko'rganmiz, o'sha Habib turnirda urushganda ham. 3-chi raundda ham o'sha Dana White aytayotdi, bu bola juda ham charchadi deyapti, lekin o'shanda ham saltoli qilib tepib o'sha hali kuchi borligini ko'rsatgan edi. Avliyoxon 15 minutga yetardi, lekin bilmayman o'sha jiddiyroq bir narsa ko'rsataman, jiddiy zarba qilaman dedimi yoki usul qo'llayman dedimi, jebni otmadi, raqibini o'rganmadi, faqat o'sha bosishga harakat qildi i xato qilib qo'ydi deb o'ylayman. Bu xato misol uchun u raqibiga gap yo'q, tan berish kerak, yaxshi sportchi, lekin bu raqibini mahorati emas, bu Ahildinni Avliyoxonni xatosi bo'ldi.
shoshilib qoldi. Umumiy olib qaraganda Avliyoxonning klassi raqibidan bir bosh ustun edi va aynan o'sha xotirjamlikka berilish natijasida raqibga to'g'ri baho bermasligi natijasida ushbu mag'lubiyat yuzaga keldi. Lekin bu sport, MMA'da har doim o'sha upsetlar bo'lib turadi. Bu haqiqatan turnirni meni fikrim bo'yicha ham haqiqiy eng katta upseti bo'ldi. Ya'ni o'sha kutilmagan holati, sensatsiya va qiziq ma'lumotga duch keldim. Avliyoxon o'sha Muradov professional ligasi bilan shartnoma imzolabdi va 27-chi kuni jang bo'lishi aniq ekan. Hozir men o'zim bu narsani 1 soat oldin xabar topdim. Mahmudga telefon qildim, darrov. Mahmud shu gapni rostmi aytsam, ha dedi, kelishildi dedi. Endi hali tegiga yetganim yo'q. Kim xohish bildirgan, taklif bo'lganmi yoki bu yerdan ovoz chiqqanmi. Lekin shu Mahmud aytdi, kelishildi. Hozir raqib beraman, rehabilitatsiya qilishga ham yaxshi formada, bu jangga ancha tayyorlangan, как бы charchamagan, tarama yo'q. И психологически hozir Avliyo juda ham anu motivatsiya ko'pdi. O'shancha hozir jang zo'r bo'ladi, o'shanga hozir raqib qidira olmaz dedi. Xudo xolisa 100% o'shadigan bo'ldi dedi. Men bu narsani eshitib xursand bo'ldim, o'zim ham internetlarga qo'yib xushxabar aytdim odamlarga. Endi ko'ramiz, kutamiz. Yana bu tanganing ikkinchi tarafi ham bor-da, Farux. O'sha ruhiy tushkunlik yuzaga kelgan holatda hozir baribir. Bu ta'sir qilmasmikin bu jangida? Men o'ylashimcha, Avliyoxon hozir tez aytdim-ku, professional inson bu dedim-ku, tez o'zini qo'lga oldi. Xato qilib qo'ygan uchun-da bu endi nima desa bo'ladi? Uchrani to'shib 3 raund yarni yutqizish bu menimcha boshqa narsa-da bu haqiqatan ham o'shanda o'zingizni aytasiz-da men o'zimni kuchli deb o'yladim, kuchli emas ekanman. 3 raund o'tib yutqizib qo'ydim-ku, demak men kuchli emasman, meni kelajagim yo'qmi deb sportchi o'ylab qoladi. Albatta nima shoshib qo'ydim, xato qildim de bu degani o'zini kuchiga shubha yo'q, o'zini imkoniyatlariga shubha yo'q, bu yerda faqat xato qilib qo'yganiga shubha deb, xato qilib qo'ydim, shunaqa bo'lib qoldi. Keyingi safar shu narsaga ehtiyot bo'laman dedi. Agar 3 raund o'shib, 3 raundni aniq yutqizganda, mana o'sha bu sportchi ko'p ta'sir qiladi. Ye dedi, men dedi o'zimiz o'z sportchi deb hisoblardim. Men oldinga zo'r maqsadlar qo'ygan edim. 1 yil bo'lib tursam, keyingi yil kuchlilar organizatsiyaga o'tishni niyat qilgan edim. Men bitta bunaqa bolaga yutqizib qo'ysam, dedi, bo'ldi. Sportchi katta motivatsiya yo'qotadi. Shu narsa men jiddiyroq deb o'ylayman. Albatta xato qilib qo'ydi. Buni tez o'ziga kelib oldi. Mana endi ko'pchiliklar Instagram hech nimani bildirmaydi dedi, lekin Instagram professional inson uchun bu fikrini bildiradigan holatini ko'rsatadigan bitta joyda, shunaqa platchatka deylik. Baribir o'sha joydan ham o'sha Instagramdan ham insonni qanaqa holatdaligini bila olsak bo'ladi. Misol uchun hozir kiryapti, stolni qo'yyapti, yozdi, xato qildim dedi. Xudo xolisa xatolarni to'g'rilaymiz, keyingi janglarga harakat qilamiz dedi. И men hozir mana bu narsani ko'rdim, o'sha kontakt tuzgandi, hali gaplashmadim o'zim, lekin ko'rib xursand bo'ldim. Sazni qo'ydim, musobaqada edim, yoza olmadim. Endi xudo xolisa jangini kutamiz. Albatta shu o'rinda yana bir bora ta'kidlab o'tamizki, Avliyoxon Hamidov O'zbekistondagi eng iqtidorli MMA jangchilaridan biri. Shaxsan Dana White'ni nazariga tushgan ta'kidlab o'tdingiz. O'sha Wai Warriors'lardan ajoyib natijalar qayd etgan GFC'da. Endi shunaqa kommentariylarga ham duch keldik-da, misol uchun Avliyoxon Hamidovni mahoratiga shubha qilingan, shunaqa tarzdagi fikrlar ham bildirildi. Shuning uchun aytib o'tmoqchimizki, aynan UFC'ga o'tishi mumkin bo'lgan hamyurtlarimizdan biri edi. Bevosita viza bilan bog'liq muammolar tufayli bu ortga surilgan. Haqiqatan Farux ta'kidlab o'tganidek, bu MMA'da kichik xato ham kechirilmaydi. Aynan shu kuni Avliyoxonda shu narsa kuzatildi va o'ylaymizki, bu boshqa kuzatilmaydi va keyingi janglarda albatta muvaffaqiyat qozonadi. Bunga biz tilakdoshmiz. Navbatdagi jang. Farux, navbatdagi jang gaplashishdan oldin Octagon turnirida yana bitta holat bor edi. Men haqiqatan ham nima desa bo'ladi, menga juda ham yoqmagan holat bo'ldi. Ko'rgan bo'lsangiz, o'sha aktyor, Qozog'istonlik aktyor Erkebulan Toxtar o'sha o'zbekistonlik raqibi bilan jang qildi.
bu jangi menga revanshi umuman yoqmadi. Nima yutqizib qo'ygandek emas. Bu yerda birinchisida men buni o'sha ancha oldin xabar topgan edim. İkkala sportchi kelishib olgan. Faqat turgan holatda jang bo'ladi degan. Lekin bu MMA. MMA turib jang qilmoqchi bo'lsa, mana kickboxingda urasan. Kickboxda o'zish mana yoki pechda kiyib boks ham bo'ladi misol uchun mana. U to'xtat bokschida. U qo'lda uradi. Bu kurashchi. Bunga yetotdi faqat stokada urishamiz deydi. Shunaqa kelishuv bo'lgan. Endi kim bizning sportchimiz chiqqan uni bo'g'ib qo'ygan. Boshda bu mavzu yopib turdi, keyin intervyuda aytishni boshladi qozog'istonlik sportchi. Shunaqa bo'lgan, biz kelishgan edik, lekin bo'g'ib qo'ydi, va'dasi turmadi deb aytdi. O'shandan keyin men bu mavzuni men ham ochdim, men kecha o'zim fikrimni bildirdim. Bu jangga ham men o'ylashim bo'yicha xuddi shunaqa kelishilgan. Endi balki yaxshi pul berganmi, yaxshi ustoy qilib berganmi? Chunkichi mana ko'raman bu sportchimiz kurashchi bir ikki marta yaxshi brasovka qo'yibdi, keyin nima desa bo'ladi? Qo'zoqga o'tib ketmayapti. Ha, usul qo'llamayapti, i patada ushlab turmayapti. Brasovka qo'yibdi, turib ketishdi. Brasovka qo'yib turib ketishdi. I shunaqa qulay vaziyatlar bo'ldiki, o'sha paytda uje kirmadi-da kurashga. I men o'ylab qoldim, yana shu stokada kelishuv bo'ldimi dedim. I Qozog'istonlik sportchi shunaqangi ishonch bilan urayotdi. Nima desa bo'ladi? Raqib bizdan kurash kuchsiz bo'lsa, unaqa otilib urmaysiz-da. Bokschini bilasiz, urayotganda oyog'ini mahkam qo'yadi. Oyog'ini mahkam qo'yganda oyog'iga bitta tepsiz ham dumalab tushadi-da. Shunaqa ishonch bilan otilib urayotdi, turib urayotdi. Men o'shanda o'yladim, men bu dedim, yana stoyga kelishib shekilli dedim. Lekin joy-joyida o'sha bizdan sportchi biroz o'qib qo'ydi. Endi kelishuv bormi yo'qmi bilmayman. Men gumon qilish niyatim yo'q-u. Shunga o'xshadi. Shunga men biroz shunga shubha qildim-da. Agar shunaqa bo'lgan bo'lsa, misol uchun bu o'z noto'g'ri, chunki O'zbekistonda jang qilayotgan O'zbekistonlik sportchi baribir yutishni o'ylash kerak. Misol uchun kelishdim, lekin bu MMA ko'rib, MMA'ni qo'llavossa bo'ladi. Lekin bir tomonlama o'sha 5 tashalgan, misol uchun birinchi jangida 5 tashalgan, kelishilgan, biz faqat stoykada urushamiz deb kelishilgan. Bilasan, men ham bilardim, kecha internetga yozsam odamlar bahona qidirib nima qilasan deb. Bu bahona emas, bu meni qarindoshim bo'lmasa, men shogirdim bo'lmasa. Shunchaki bir istimoy xabarim bor, bu to'xtar o'zi ham intervyuda aytdi, biz O'zbekistonlik sportchi bilan turgan holda jang qilamiz deb kelishdik-da, lekin u meni bo'g'ib qo'ydi dedi. O'sha yerda ham jangdan keyin qozog'istonliklar o'sha bizani sportchiga nima qilsan, nima bo'ldi, nima bu qanaqasiga deyapti-da. O'zbekistonlik o'sha Ilhommi adashmasam bundoq turibdi, nima tushunmayapman deyapti, mana yutdim-ku bo'ldi turibdi, bo'ldi qo'lini ko'tarishdi, endi bo'ladi ish bo'ldi, chiqib ketdi. Keyin intervyularda yetishni boshladi. I mana O'zbekistonda bo'ldi, shunaqa ishonch bilan urayapti. I kuchli zarb bilan o'tkazishni boshladim. Kuchli zarb bilan o'tkazishni boshladi. O'sha paytda yaxshi kurashchi nima deydi, 5 minutda ana qilib qolmaydi, charchab qolmaydi. Baribir shu bitta brasovka qo'yib, ustida yotib bo'lsa ham, davr ana qilib bo'lsa ham ushlab turadi. Kuchli zarb bilan o'tkazishni boshlaganda ham kurash qilmadi-da. Men o'shanda o'yladim, nima o'sha stokada kelishilganmi deb o'yladim-da. I mana nokaut bo'ldi. I bu qozo o'zini o'sha Qozog'istonlik sportchi o'zini qanaqadir Konor McGregorga o'xshab tutdimi bandama. Endi buni bu unaqa professional kuchli sportchi emas. Endi bizani misol uchun bu vaznda juda ham ko'p sportchilarimiz urib qo'yganlar ko'p-ku. Endi Qozog'istonda ham bor o'zi bundan kuchlilar. Prosta bu aktyor bo'lgani uchun, yarki inson bo'lgani uchun, taniqli inson bo'lgani uchun shunaqa janglar qilib berishdi. Omadini bersin-ku, prosta men yoqlamayman unaqa kelishni. Bunaqa kelishilgan endi MMA bo'lgani yaxshi-da. Bu bizani yutqizgani uchun emas, prosta shunaqa holat bo'lgani uchun. Kurashchiga stoyka ishlaymiz deb. Xuddi bu futbolistga kopto tepish mumkin emas deganida. Faqat yelkam bilan qonim bilan o'ynadigandek gapda yoki bokschiga qo'lingni urma desa. Xuddi shunaqa holat bo'ldi-da. Kurashchi edi. Endi nima bo'lsa bo'ldi-ku, mana men keyinchalik xohladimki, o'zi bu organizatsiya men tashkilotchilar bilan gaplashdim. Bu narsaga o'zicha xohish ham yo'q. Prosta endi u chiqqan o'zi sportchi bilan o'zigisi qanaqadir kelishuv bo'lgan, anu qanaqadir kelishilgan bo'y bo'lganda ham mana o'zicha yotib oladigan jang bo'lmagan, haqiqatdan ham urushgan. Shunchaki turgan holda urushamiz degan.
Ben şu taşkilatçılar ben yaplaştım. Underdog komandası bilan uluyam yetişti. Jang bo'ladi dedi. Hakikaten jang bo'ldi. Lekin o'sha men o'ylashimcha u sportchi yana kelishib olgan deb o'yladim. Tushunarli. Ushbu mavzuni davom ettiramiz. Aynan ushbu jang yakunlangandan keyin o'sha kino aktyor, kaskadyor Yigitali Mamajonov chiqib, Erka bo'lgan to'xtalga vizov tashladi, ya'ni jangga chorladi. Va undan keyin o'sha Odilxon. Odilxon ham jangga chorladi. Umuman sizning fikringizcha qaysi bir jang bo'lgani ma'qul? Endi Yigitali bilanmi yoki Mavani kuni chetdan gapiraman. Shu sportga aloqasi bor bir inson bilan gaplashsam, Pop MMA'ni qanaqadir shoularni qarshiman degan ma'noda eshitdim-da gapini. Lekin bu sport shunaqaki sal e'tibor bermasangiz bo'lki, sinib yo'q ketadi. Mana bir paytda karate qanaqa bo'lgan. Hozir karate qayoqda? Yoki o'sha boshqa sportlar aytganmiz. MMA'ni shou o'qimasangiz, e'tibor kuchaytirmasangiz, xalqni tortmasangiz, bu sportdan bola borib sinadi. Chunki nimaga? Birinchi o'rinda har qanday sportni sportchi ko'taradi-da. Albatta. O'sha sportda pul bo'lmasa, e'tibor bo'lmasa, sportchilar azgina qatnashib yig'ishtirib qo'yishadi. Mana oldin kickboks qanaqa bo'lgan bizda deysiz deb o'zi. Men yoshligimda kickboksdan chempionlarning hamma ismini bilardim. Hozir hech kim bilmaydi. Albatta. Xuddi shunaqa MMA'da ham bo'ldi. Faqat janglar o'zi bilan qiziq bo'lmaydi-da. Shunaqa joylar aralashish kerak. I bular endi bu kinoaktyor bo'lganda ringda kino o'ynashmaydi-ku, haqiqatan ham jang qilishadi. Yigitalni bilsangiz kerak, havaskor sportda kickboksdan janglar qilgan. O'zi sportchi bo'lgan. O'sha bir klipini ko'rgan edim. Adashmasam Muhammadali Toshto'g'ri bilan bu klipma ham kinoda ham jang qilishgan. Sparring qilishgan, lekin bu Yigitali Mamajonov o'zi sportchi. Men yaqinda o'zi taklif berdim. Men ko'rdim siz turnovka qotgan ekansiz, xohlasiz bir birgalikda qanaqada ko'z to'qilaylik, o'sha sizni fiziki holatingizni ko'rsataylik dedik. Chunki Rossiyada ham bor, Qozog'istonda ham bor, ham shou biznes, ham sportda o'sha sport bilan shug'ullanadigan insonlar. Bizda shou biznesda sportchini ko'rmayapman. Lekin shou biznesga kirganlarni hozir o'sha sportni ko'rmayapmiz. Mana siz menimcha o'sha bitta o'sha shunaqa insonlardansiz. Siz hozir yaxshi sport formangizni ko'rsangiz, balki o'zingiz ham jang qilgingiz kelib qoladi. Bir hafta oldin fotosessiya paytida Ahildimiz davlat fotosessiyasida gaplashdik. Ammo hali maslahatlashamiz dedik, nomer almashdik. Kelgan kecha shu narsa bo'ldi. Yigitali o'sha sal asabiylashib, anaqa turgan holatda ko'rdi. Jangda yo'llar turdim. Men chiqaman dedim. O'sha organizator turdi. Chiqsam mikrofon berasizmi? Ikki og'iz gapim bor edi dedi. Endi Yigitalini hamma taniydi. Bo'ldi deyishdi. Unda chiqildi, mikrofon berildi. I o'shda davay kelishamiz dedi. U qozoq sportchi ham balki hayron bo'lgandi, chunki o'shda Sherali, senga kattakon rahmat, Qozog'istonga kelsang seni kutib olaman deb gapirgan inson Yigitalining yaqin do'sti. Bular Qozog'istonlik sportchilarni kutib olib, mehmon qilib, o'sha jangga tayyorlanishga odamlar qilishibdi-da, i bu yerda Yigitali chiqib, unga vizib tashlayapti. Bu qanaqadir anaqa emas. Shunchaki sportni interes. Bu ham aktyor, bu ham shou biznes vakili, aktyor Yigitali keldi-da, o'tdi-ku, men aktyor emas, sen aktyorsan, kel jang qilib ko'ramiz dedi. Taklif berdi, i bu bo'ldi, men qo'rqmayman, hech nimadan bo'ldi, men qabul qilaman dedi. Endi ko'ramiz, men Yigitali bilan hozir gaplashdim. Shu kunlarda bir ko'rishib, avvalambor fizik holatiga ham baho berish kerak. Ko'rish kerak qanaqa holatda. Endi bu baribir MMA deyapti. Sportchi jang qilyapti, turnovka qilyapti. Yigitalini shu formasini ko'rib, keyin bir baho bersak bo'ladi. Lekin haqiqatan shu narsa bo'ldi. Ko'pchilikning e'tiborida ko'rgan bo'lsangiz, internetda ham million podpischilari bor. Trendda hozir gruplarda tarqalib, hatto o'sha shou biznes vakillari ham o'zlariga kesib qo'yishdi, Yigitali o'sha ekan deb. Ko'ramiz endi. Demak, siz Yigitali hamda Erka bilan to'xtar jangini bo'lishini tarafdorisiz. Конечно. Men bu yerda yomon narsa ko'rmayapman. Lekin men shunaqa hozir insonlar bor, o'zligisi janglarni
nima desa bo'ladi, shalamandalarcha sotib olib, shalamandalarcha nom qilib yurgan insonlar shunaqa narsalarga qarshi bo'lyapti-da hozir anu qanaqadir shou tomonlama sportni rivojlantirishga. Bu nima desa bo'ladi? Bu rivojlantirish bo'lib-ku, mana bu ikkalasi chiqib kino o'ynamaydi. Klipga o'xshab tepmaydi, bular haqiqatdan ham jang qiladi. Chestni bo'ladi. Lekin shunaqa hozir insonlar bor, siz bilasiz, endi baribir sport tushungansiz, shunaqa janglar bor. O'zi sotib olingan bilinadi. Sotib chiqadi, bir ikki marta o'zi yotib oladi yoki o'zini asosiy usullarni qo'llamasdan turib, ozgina jang qilib yutqizib beradigan janglar bor. Unaqa qilgandan ko'ra mana bularga nabot berish kerak. Chunki yigitlar shou biznes vakili. Bu insonni auditoriyasi ko'pa shou biznesda i hammasi ham sport ko'rmaydi, ayniqsa MMA'ni. Bir ko'z 10% auditoriyasi ko'radi. Yigitlar jangidan keyin qanaqadir baribir sportga o'sha MMA'ga e'tibor yana kuchayadi. Men o'zim UFC ko'rmay qo'ygan edim. Bir o'yin oldim, o'sha eski birinchi pakalardan ko'rganman, keyin ko'rmay qo'ygan edim negadir. Qiziqish bo'lmagan. Konor McGregor'a kirib kelgandan keyin yana UFC ko'rishni boshladim. Yana o'sha inson meni yana tortdi-da. Bu yigitali ham mana qanaqadir bir insonlarning MMA'ga qiziqishini yana ham oshirib beradi. Konor McGregor'a kelgandan keyin sportchilar gonorar oshdi, e'tibor oshdi. Har birta yulduzi nomi bor, har birta chempion nomi bor. Oldingi bo'lib ketgan chempionlar qanaqa yashagan, qancha puli bo'lgan bilmaymiz. Lekin hozir mana bizda O'zbekistonda uni ko'ryapsiz. Yaxshi sportchimi, yaxshi jangchimi? Mashinasi bor, uyi bor, tirikchiligi bor. Men o'zim oldin sportchilarni ko'tarish bilan shug'ullanardim-da, PR qilishga harakat qilardim. Hozir sportchilarni moddiy tomonlama ham, o'sha xat tomonlama to'liq qilishga harakat qilaman-da. Men hozir ko'raman, sportchi ozgina jang qilib, o'zini ustida ishlab, o'sha muxlislarga erishgandan keyin moddiy tomonlama ham rivojlanyapti-da. Shuning uchun men yigitalini jang qilishiga yigitali emas, o'zim mana shou biznes vakillari yoki taniqli insonlar kelib jang qilishiga har doim zahmat, chunki bu narsa sportga faqat foyda olib keladi. To'g'ri, balki o'sha bizni ko'rib o'rgangan jangdek bo'lmas, lekin baribir nima desa bo'ladi, o'zini foydasini qoldiradi bu, zarari bo'lmaydi lekin. Ha, o'sha Logan Paul, Jake Paul mana jigurdalar urushib yurganda blogerlar urushgandan keyin Yigitali urushsa Yigitali o'z sportchi. Sportdan chiqib shou biznesga kirgan, keyin mana hozir yana sportga qaytyapti. Buni misol uchun balki endi kimlargadir yoqmas, lekin men o'zi umuman xohladimki, promotionlar o'zi hal qilsin, kimni urushtirishi, qanaqa darajada urushtirish. Xolasan havaskorlar urushtirsin, xolasan aktyorlar urushtirsin. Misol uchun har tomonlama federatsiyada hech qanaqa to'sqinlik yo'q, hujjatligisi bor. Odamlarning fikrini eshitmasdan o'ziga kerakmi, to'g'ri deb bilyaptimi, qo'rgani yaxshi deb o'ylayman. Tushunarli. Bu mavzu haqida anchagina gaplashdik. Demak, navbatdagi mavzu Azamat Muxtullayev hamda Yuri Protsenko jangi. Siz natija shunday bo'lishini kutganmidingiz? Men o'zi o'yladim. Bu jang zamina bo'ldi-ku. Azamat o'sha dog'istonlik sportchi bilan urushish kerak edi. Arsen Abakarov. U kela olmagan sabab Yuri Protsenko keldi. Men Yuri Protsenko kelayotganini Toros kuni bildim, o'sha festivals marosimiga kelmadi-ku, o'shda e'lon qilishdi, Yuri Protsenko keladi dedi. O dedim, rosa xursand bo'ldim. Endi Murod Xantorayev bilan jang qilgan, o'zim ko'rish xohlardim, o'sha inson bilan gaplashish ham bir yozishgan edik. Keldi, rasmga ham tushdim, ozgina suhbatlashdik jangdan oldin. Nima desa bo'ladi, yaxshi inson. И майнда замена келганда бу менимча тайёр эмас бўлса керак. Азамат бу 1-2 раунд утуп қўйса керак деб ўйладим, лекин форма деган, тирновка қилиб юрган экан. Анча қийнади Азаматни. Ҳозир бу жанги нима деса бўлади? Мен ўз жанги тўлиқ кўра олмадим. 1-чи раундни кўрдим, Азамат яхши урди-урди, кейин мен у яқ қилишни бошладим, бу яқ қилишни бошладим, чунки асосий жангга яқинлашиб қолди-да, ўша Нурсултонни олдига кириб, сўмкалар қилишни бошладим, жангни тўлиқ кўра олмадим. Лекин ўша одамлар баҳрат турганда эшитдим, жанг қанақадир қизиқ бўлди. Кейин мен ҳозир интернетга кирибман, кўпчилик муҳокама қилди, Юрий Протсенко ютди.
И уша азаматке нима деп, ниче берип алышты, дураң берип алышты деп. Кимдир азамат үттү, азамат колун көтөрүш керек деген дураң беришти, мен мына кылышты деп этишот. Энди нима деп болады? Мен бу жаңы хал көрүп чыкмадым. Көрүп чыкпа, мен мына шундай инсонмун, энди хам спортчу буланман, хам мухлислар буланман. Энди баарыбыр фикрим эте алмайман. Өзүм үчүн билип коёман болду. Лекин мен жаңдан келген Юрий Проценконун алдына келсем, qanaqasiga men ushtim bermaysizlarmi dedi. Protsentga aytdi. Protsentga aytdi. Men ushtim, mehnatimni qildim. Я же заслужил победу тот. Osha g'alabaga arzigan ish qildim-ku. Ketdim, men jangni ko'rmadim, lekin dedim bu misol uchun bu tunaqa narsa yo'q dedim. Chet el organizatsiyasi dedim. Osha sudyalar, osha to'g'ri O'zbekistonliklar bor. Supervisor, asosiy supervisor baribir Qozog'istonlik nazarda. Qozog'istonlik edi. Endi bu yerda nima bo'lganini bilmadim dedim. Lekin bugun azamatni osha Instagramga kirsam, Yuri Bratsenko yozibdi, san yutding deb yozibdi. Balki jangni ko'rib, o'zini yutqizdi deb hisoblab shunaqa deb yozgandir. Yo'q, umumiy olib qaraganda meni shaxsiy fikrim aniq zarbalar aniq zarbalar borasida. O'sha yo'q, low kickni olamizmi? Low kickni olamizmi? Yo'q, qo'l zarbalarimi? Aniqlik borasida azamatda ustunlik bor edi, lekin takedownlar borasida Yuri Protsenko ustunlik qildi. Shaxsan men kuzatib borganim bordan shu jangni aniqlik nuqtai nazaridan azamat ustunlik qilgani rost, lekin umumiy olib qaraganda yo'q, takedownlarda hisobiga protsentga ustunlik qildi. Nazarimda o'sha hakamlar ham shu aniqlik bilan takedownlarni hisoblab turib, jangning durang yakunlanishiga qaror qilishgan bo'lsa ajab emas. Endi organizatsiya ham o'zi hozir hal qilyapti, kimga qanaqa hakamlik qilishni, mana misol uchun Sherlar jangini bilsangiz kerak. Na, albatta. Sherlar jangida shunaqa qabul qilishganki, qoidalarni asosan urganga ko'proq o'zini chiroyli ko'rsatgan sportchiga g'alabani berishadi. Ko'proq zarba berganga. To'ppa to'g'ri aytdingiz. Har bir promotionda har xil hisoblanadi. Har xil zarbalarga e'tibor qaratadi. O'sha tasdiqlab qo'ydim xolos fikringizni. Oktagon ham balki shunaqa qilgandir. Men ham ko'rdim, o'sha birinchi raundda o'zi butun jang davomida yetishdi, ko'p low beribdi. Men birinchi raundda ko'rdim, kuchli low zarbalarni beribdi i protsentga cho'loqlanib qoldi. Men o'sha paytda tushunmay qoldim, nimaga Azamat darsha o'sha low tepib o'tkazib qo'ymadi. Chunki Qozog'istonda Alash Pride'da adashmasam jang qilganda ko'rgan bo'lsangiz, qozog'istonlik sportchi bilan 3-4 marta low tepdi-da qozoq yotib oldi. Yotib olganda Azamat sotib olibdi, g'aram bo'libdi, unaqa bunaqa bo'libdi. O'zi Qozog'istonda bo'layotgan bo'lsa. Alash Pride organizatsiyasi sportchi ham qozoq. Misol uchun endi u ham jinni emasdi, endi o'zini yurtida o'zini organizatsiyasida pulga yutqizib bersa, misol uchun balki qanaqadir qilib Azamatni o'shanda low tepkalarini ko'rdim. Azamat hozir kikboksga boryapti, Rashid Akalbayev qo'liga. U inson, men o'zim yoshligimda ham kikboks qilganman. Musobaqalarga o'sha chiqib yurgan paytimizda Rashid Akalbayev sportchi o'sha shogirdlar bilan tushib qolsam, o'sha paytda adashmasam Humoyun degan shogirdlar bo'ladi, o'sha meni vesim dedi. O'sha bilan urushgan edik. U ham o'sha oyoqda yaxshi tepardi-da. Rashid aka o'sha endi qo'l oyoqqa yaxshi qarashadi, sportchilarda asosan oyoqda zo'r tepishadi. O'sha Azamatga ham balki o'sha lozlar bilan yaxshi qo'yganlari uchunmi, ko'rdingizmi o'sha Qozog'istonning jangini? 3-4 marta lo tepdi. Qozoq sportchi yotib oldi. Balki o'shani o'ylagandir, balki hozir men buni ham tepsam, bu ham yotilsa shunaqa gap so'z bo'ladimi deb oxirgacha tepmadimi. Lekin boshida tepyotdi, protsentga cho'loqlanib qoldi. Ana o'sha yerda tep tashlash kerak edi. Bosish kerak edi, o'sha cho'loqlanib qaysidir ma'noda muvozanatni yo'qotib faolligi ham susaygandi. Birinchi raundda hal bo'lib ketadigan vaziyatda negadir Azamat to faol harakat qilmadi. Ehtimol o'sha sizning fikringiz bilan bog'liq bo'lsa kerak. Balki endi shunaqa deb yotqizib qo'ysam, ya'ni shunaqa deb o'ylashadi deb xayolda jangni cho'zishga harakat qilganman ham, lekin ko'rdim, lo tepkanlardan keyin mash tizzasini oldida qon talash bo'lib qoldi. Endi o'sha raqibidan qon tushganmi yoki o'sha tizza tepkanda o'sha yorilib ketdimi, balki o'sha og'riqdan ham o'zi lo tepishni to'xtatgandir, o'zi ham jarohat olmaslik uchun. Endi buni Azamatni o'zi bilan bir o'tirib suhbatlashishim kerak, lekin hozir ko'ryapman internetda har xil muhokama bo'libdi.
Lekin şu oranda aytib o'tish lozim ki bitta shunday jang bilan fikr bildirish, har xil nomaqbul so'zlarni aytish to'g'ri emas. Har qanday holat yuzaga kelishi mumkin. Keyingi janglarda ehtimol yaxshi organizatsiyani chempioni bo'lar, yaxshi promotionning chempioni bo'lar. Aksincha qo'llab-quvvatlash kerak meni nazarimda. Mayli, bu mavzuni yopamiz va asosiy jang Nursulton Ro'ziboyev hamda Luciano Contini. Siz birinchi raundda jang tugaydi deb o'ylaganmidingiz? O'zi Nursulton shu men boy aytdimki, Avliyoxon raqibini aytganimda sportchi boshda chiqqanda boshda birinchi raund 2-3 minut juda ham xavfli dedimku. Nursulton xuddi shunaqa sportchida. Boshda 2-3 minut juda ham anu zaryajena dedik-ku o'zchasi. O'shunaqa bo'lib chiqadi-da. Har doim xavfli edi. Mana birinchi, ikkinchi, 2-3 minut ichida zarbalari ham kuchli, priyomlari ham juda ham usullidan shunaqa kuch berib bo'lsa ham qovaladi-da. Raqiblariga tushunmayman-da. Bu ham ko'rgan bo'lsangiz, otildi-da o'zi, kirib ketdi. Ko'p raqiblari Nusultonni o'rganmaydi, nima deyman, bu taktikki xatolikda yoki o'sha endi balki endi braziliyalik bo'lganiga intensiv kirib ko'rmaganman, lekin bizga atmetka qilgan edik, kirib ko'rgan Nusultonni o'sha profilni misol uchun YouTube'da ko'rsa bo'lardi. Bilmadim, shunaqa qildiki, otildi-da. Nusultan har doim o'zi ko'rgan bo'lsangiz, ko'p nokautlar, ko'p janglarda tez tugab qoladi. E bu men braziliyalik bu jangchini ko'rganimda Instagram'da ko'rdim. O'zi qo'ymagan bu sportchini atmetka qilib qo'yishgan ekan, kirib ko'rdim. Grappling yaxshi ekan. Bittasi bilan kurashib o'tganini ko'rdim. O dedim, Nusultan qiynab qo'ymasa bo'ldi dedim. Chunki Open FC'de o'sha sportchi bilan jang qilganda masalan grapplingi kuchli ekanda xavfli vaziyatda tug'dirdi. Men o'shanda o'ylab qoladim. Bu ham xuddi shunaqa sportchi deb aniq turdim. Yaxshi, Nusultan o'zi grappling qilib qo'ydi. O'zini tashrif qog'oziga, tobora tashrif qog'oziga aylanib borayotgan Kimura uslubida mag'lub bo'ldi. Menimcha O'zbekistondagi eng Kimurani ustasiga aylanib borayapti, to'g'rimi Nusultan? Boshida sport faoliyatida ko'p bo'g'azdi, keyin armbar ham ko'p bo'ldi. Endi hozir Kimura qotdi. Ko'pchilik muxlislar aytadi, dedi, ko'plar ustida bo'lmaydimi dedi, faqat bitta narsani qovuradi dedi. Mana azimat o'sha bitta narsani qilib, mana lo tepib yutib qo'yish kerak edi. Lo tep mana jang cho'zilsin dedimi yoki muxlislar gapirmasin deb oxirigacha tepmadimi, mana oxiri nima bo'ldi? Nusultan tez-tez jangni tugatib qo'yishga harakat qildi-da. Chunki jangni cho'zishga harakat qilganlarida bir xil payt o'zi charchab qolgan paytlar bo'ldi yoki usulga tushib qolgan paytlar bo'ldi. O'shaning uchun nima desa bo'ladi, Nusultan hozir harakat qilyaptiki, endi anaqani ham to'g'irlash kerak, rekordni ham to'g'irlash kerak. O'shaning uchun faqat yutishga harakat qilyapti. Bilasizmi, Farruh, Nursultonni faoliyatiga e'tibor qaratsak, o'sha deyarli bir yarim oyda yoki bir oyda ikkitalab jang o'tkazgan holatlarini ko'rganmiz. Mana yaqinda 11 mart kuni yana jang qiladi. Brefda. Bu nima bilan bog'liq deb o'ylaysiz? Nusultan o'zi nima desa bo'ladi? To'liq lagerda o'tkazmaydi-da. To'liq lager qanaqa? Endi ko'pchilik so'raydi. Ko'pchilik to'liq lagerda o'tdimsa nima ekan deyshadi. Bu to'liq lager qanaqa? Men bu narsani Rahmatjon Ro'zaxunovdan gaplashganimda aytib berdilar. I mana yaqinda Hasanboy Rahimov kurashchimiz bor. U ham aytib berdi to'liq lager nimaligini. 3 oy oldin tog'larga chiqib yugurishni boshladi. Faqat yuguriladi. Uzoq masofaga, tepalikka, pastlikka. Bu o'zi umuman fizikaviy o'sha fizikiy nagruzka beriladi badanga. Keyin jangga 2 oy qolganda sparinglar qo'shiladi i crossfitlar ko'payadi. Uju yugurishlar kamayadi, uzoq masofa 20 kilometrlab yugurishlar kamayib, crossfitlar boshlanadi, sparinglar bo'ladi. Keyin 20 kun qolganda crossfitlar olib tashlanadi, sparinglar ham kamayishni boshlaydi, i boshlanishi narsalar. Mana bu to'liq lager. Nusulton bunaqa programmali qiladimi yo'q bilmayman, balki qilar. Lekin men Hasava zaliga borganimda har kuni turnovka qotgan bo'ladi. Mana men Shahrixonga misol uchun yoki Andijonga mana 50-chi maktabni siyom kirganda borganimda ham yo'ldada shunda yo'l yuzida betonkada joylashgan zali
işte doktimanı kıramam. Yetmiyim ben, haber vermiyim ben, meşgul kelemen demeyim. O tüketi okuyamda kıramam, bir salamlaşıp getirdiğim ben. Şuna kısam tanıdık ki kodken bana. Bırakın, şuna kesem, akıya kep kopsuz doktimanı dedi. Yok ben burası da zalini kodumuna. Doktin, orada göçü gelin ama gavar. Sağzı, yolum iyimiz, okatıyımız, çoğuna ekranımız dedi. Ben burası sana anlaka kodgeni keliyordum. Akıya tanıdık ki kodumuna doktin, doktin dedi. İki saat numarası buladı. Uşu polni tanıdık ki kıldı. Uşan için ben bilemem. Hadım tanıdık ki kıldı. Misal için, ben sporçıdan bilemem. Maşı, müsabakası yu payıttı. Taşak koyuşadı, yürüşadı. Uşan o toluk programı bile tanıdık ki kıldı. Misal için, üç ay oldun, yükürüp, uşan rejim kılıp. Ki müsabakadan ki, az yine uzgıdan beri bir yengillik koyuşadı. Ki gün yana nagus koyuşadı. Nusultan hadım, bakhla rejimdi. Bakhla rejimdi ketadı. İyi uşa krosla bo'ladi ularda o'sha zborlar bo'ladi Dog'istonga, Chechenistonga borgan, men ko'rganman, endi internetga ham qo'yasiz, ham ko'rgansiz. Tailandlarga zborlarga borishadi, lekin zbor tugagandan keyin yoki jang tugagandan keyin unaqa dam olib, tashab qo'yish yo'q. Bir xil bad vis oshib ketadi, vazni oshib ketsa, misol uchun dieta qilib yoki bir nimalar qilib to'g'ri bo'ladi, lekin har doim tonovkada buni bir kun rasm qo'yibdi. Tog'a chiqqan ekan. Mana tog' dedim-da, Nusultan tog'danmisan, qattasan ko'rishing ketsam, aka dedi, men dedi, zbor qilgan chiqdim dedi. Butun komandamiz bilan chiqdik dedi, bir oyga dedi. Butun komanda bilan emas, bitta komanda chiqqan ekan, men ular bilan chiqdim dedi. Qanaqa komanda desa, Muay Thai-chilar dedi. Yoshlar o'sha Muay Thai-chilar chiqishgan ekan, bu o'sha zbor qilgisi kelganda, kelib qo'shilib olgan. O'sha Ilhom degan Muay Thai ustasi bor, Ilhom ustam. O'sha zbor qotgan ekan qo'shilib olgan ekan-da bu mana shunaqa zborlar bo'lsa qochmaydi sizga qo'shilib o'zi qilib o'zini ustida har doim ishlaydi. Har doim tanovkada-da bu o'shani hisobiga любой время ana jangga chiqishga tayyor. Mana bunaqa to'liq lagerda o'tkazadigan sportchilar o'rganib qoladi-ku o'sha lagerda o'tmaguncha jang qabul qilmaydi. Men ko'rganman o'sha UFC'da ham endi bularga odat bo'lib qolganda o'sha sportchilarga jang nimatsa atmay bo'lib qolsa 20 kundan keyin desa i dedi men lagerim dedi hozir mana pikka olib chiqqan lagerim to'liq lagerdan o'tganman hozir pik formadaman 20 kundan keyin forma pastga ketishni boshlaydi dedi chiqmaydi Chimayevchi Chimayev xuddi shunaqa Nusultondagi har doim turnovkada har doim anaqa unaqa lager paket qiladimi bilmayman lekin har doim turnovkada o'shaning uchun kelib biz ko'rganmiz har haftada o'sha 2 hafta davomida urushgan janglar ham bo'ldi Nodir O'zboyevni murabbiy Bekzod Jiyanov, Muay Thai'chi, Nodir Qodirov bokschi. Lekin Nursulton O'zboyevni kuchli jihati jiu-jitsu. Buni men tarixini eshitganman. Kimdan eshitganman? Jo'lon Nazarov bilasizmi? Albatta, taniqli Muay Thai'chi. Ikki karra jahon chempioni. O'sha bilan o'sha Bekzod Jiyanov bilan gaplashganimda aytishgan. Bular o'sha Toshkentda qanaqadir oddiy juda ham oddiy zal bo'lgan, o'sha turnovka qilishayotganda Nusultan o'zi kelib, o'sha ozg'in bo'lgan endi, kachatsa qilib, bidimlar qilib, mushak urishga harakat qilgan. Unga o'sha kelib o'rgatgan, to'xta degan, buni noto'g'ri qilsa, buni bunaq qil, buni bunaq qil degan. Jo'lon ham kelib, o'sha qanaqadir o'zining sirlarini o'rgatgan, tepishi, bir nimalarni o'rgatgan. Qo'l jangidan chiqishni boshlaganda, qo'l jangidan chiqqan. O'sha yerda endi yutqizib qo'yvergan, aytadi o'zi yutqizilganman, lekin qiziqmay qo'yganman dedi. O'sha mashg'ulotlarda hatto dedi, anaqa bo'lmagan dedi. Baribir tushardi, tushadik dedi, mat bo'lmagan dedi. O'sha matda dedi, o'zimiz kurash tushadik dedi. Endi Bekzod Jiyanov mag'rurgatdimizlar, Nusultan o'sha bolalar bilan kurash tushib, o'zi bitta klassik usulni o'sha o'rganib qolasiz, yoqadi-ku, qovurasiz-da. Mana misol uchun Murod Xantulayev o'sha aylanib tepish zarbasini bitta tepgandan keyin raqib chiroyli xulagandan keyin o'shani ustida ishlayverib o'sha eng oliy aniqlik qilib chiqqanlarda Nusulton ham xuddi shunaqa qilgan o'xshayapti ham qo'llarni uzunligi hisobiga ham bu qo'lni mana shu kist baquvvatligi unda baquvvatda ozg'in bo'lgani bilan qo'l kisti baquvvat bu kistsiz baquvvat bo'lmasa misol uchun toshni ko'tarib bu har tomonlama qilganingiz bilan bu tabiiy bo'lmasa qiyin bu narsani man o'sha rossiyada ko'rganman rossiyada o'sha suvda uchadigan sport bor katta o'sha anaqaga turib olasizda anaqa bo'ladi
Bayda uçadı. O şimdi şamal keledi, şamalı uçla uçacağız. Normal bilmiyor o sportu, lakin... Hazır. Devam et öyle. O şu sportu, ben şoğlanganımda, şoğlanmaken ben üçgen bende, uçanda yetken bende. Şuna kanka kolin bakot buluş gerek dedikken, bir tane tatlı aylantı buluş ki, küçüğün yeterken buluş gerekken. Bu dünya zalga bağlı kaçat sakalı kılamıyorsan bu, tabi buluş gerek. Sadece ketman çapasan mı video dedikken, yuki, bilmem, iş kalasan mı, bu yaşlıdan kılış gerek. Bakot buluş gerek. Ben hud düşünen sana nasıl tanıyam bilemendi. Çünkü içi, iki de insan, iki de sportçu, ana kodken payette, şoğlan otken payette, kuraş boşlandı. Nasıl da kolun üçlü oldu. Onda hem küçük oldu, bunda hem küçük oldu. Mesela çünkü bir tatlı atıp çıkardığı oluşu mümkün. Lekin çıkardığı yaptı. Demek ki Nusup Tuan'da kolları küçülüydü. Kist. Şu üçlü gende o şey koyu olmuyordu. Yani Cüdahan çidamlı cengçi. Cüdahan matonatlı cengçi. Bunu bir vasıta o şey brefte İbrahim Manebil'e cengi deyem Tomaş'a kıldı ki o şey uç burçak kolatı götüşüp koyan vaziyette slam bile yutup yetti. Sultan'dan başka eğer başka cengçi bölgünde ihtimal o şey halat ki o şey uslup ki çıkıp koyan buler mi de. Şu manada Nursultan Rozboyev'ni 11. Mart'taki cengi hem kastır manada umid kılı yapız acayip galaba kazanışı ve bugün getirdik dostumuz. Nursultan hakikaten karakteri küçülü kopmadı. Boğuş usulü güçsem, şu ağırlık usulü güçsem çidiydi de. Şu ahırlık can toladı. Şu an sizki 5 kez tam hakikaten. O da kalış şu 14'deki cengeli, 11. Mart'taki cengeli kutuamız. Galiba kutuamız. O zaman Bref FC'de uşa uşa ne işte kutsam buldum. Çünkü bu küçülü organizasyon, bu organizasyon uşa UFC, yuki Bellator'lige. Trampolin. Yaxşı trampolin rolünü oynaydı. O şenge da kalış cengeli kutuamız. Elbette. Endi keyingi mavzuyimiz bevosita o'sha Mahmud Muradovga tegishli bo'lgan Muradov professional ligasi haqida. 27-chi kuni 3-chi turnir bo'lib o'tadi. Keling shuni asosiy karti haqida so'z yuritsak. Bu kart menga haqiqatan juda ham yoqdi. Chunki nazgina o'zgarishlar bo'ldi, xabaringiz bo'lsa, Madashoh Jafarov bilan xildimiz davlat farqlari almashdi. Braziliyalik. Braziliyalik kelish kerak edi. Mahmud ularni oldiroq kelib qo'ymoqchi edi. Shu chunki ular Braziliyadan O'zbekistonga 3-chi deyarli 1 sutka uchadi. Pesatkalar bilan o'sha qiynalib qoladi. O'tgan safar shunaqa deyishgani uchun oldiroq kelib qo'yishga qaror qildi Mahmud 3-4 kun oldin kelishsin dedi. Endi uchamiz deyishganda mana koronavirus chiqib qoldi. Kelasidan endi bittasida bo'lgan, ikkinchisiga yuqqandi. I o'shanga ularni qoldirishdi. U o'zi bittasida chiqqan, ularni qonuni bo'yicha endi mana kontaktda bo'lgan-ku, birga kelishgan aeroportga, birga guruhga bo'lib ketishayotgan bo'lgan-ku, birga bo'lgani uchun kelasini tiqib qo'ygan karantinga. O'shaning uchun ular uchmaydi ham bo'ldi. Endi hozir ularga raqib qidiryapti. Mahmud bilan boy gaplashdik 1 soat oldin. Şu mesele boyunca hazır hareket konmadı da iyi müşe Avliya Khan'ın cengi koşulganda husam buldum. Umumi olup varagende o şey üçüncü turnirde neşte ceng bölü bu tane? Üçüncü turnirde 12 de ceng buladı. 12 de ceng buladı. Bu cengde yaxşı sporçulan koşgan. Bana hazır kol cengiden o gen hengi sporçulak iken. Uzun zalda yaxshi sportchilar bor, Muradov legion timdan. Endi mana bu yoqga. Debyutantlar ham bor. Debyutant bor. Qo'l jangida 85 kg'da, 84 kg'da o'chadigan Bekzod Mahammadov. Bekzod Mahammadov qo'shdi. Men u bolani o'sha qo'l jangi musobaqalarida ko'rdim. Ancha yaxshi ekan, zarbalari kuchli ekan. O'sha Mahmuddan o'sha MMA'ga o'tganini bilib, o'sha zalni ko'rishdi, zalga keldi, sparring bo'lib paralel ishladi. O'sha haqiqatan amin bo'lib endi qo'ydi. O 84 kg 93 bilasiz, kam bu vaznda sportchini topish. Yaqinda Rossiyadan ham telefon qilishdi, shunaqa vaznda zo'r sportchi kerak dedi. Bunoq qarasam, haqiqatan bu vaznda bo'sh sportchilar kam ekan. O'shaning uchun Mahmud yaxshi zarbachi bo'lgani uchun qo'ydi. Misol uchun mana Bahadir Bakiyev ham shu musobaqada jang qiladi. O'tgan o'sha Muradov legion timi o'sha birinchi musobaqasida
kuchli qozoq savli sportchi bilan Shukur Husaginay. O'sha sportchi bilan jang qilib, nima desa bo'ladi? Umuman taktikasi, texnikasi bunga to'g'ri kelmas ekan-da. Faqat bosdi, u qozoqstonlik sportchi yaxshi o'rgangan, Bahodir Bakiyev faqat davlena qildi, faqat nima desa bo'ladi? Bizni Bahodir Bakiyev. Gap izi bo'ldim. Aynan o'sha Shukur Husaginay bilan Bahodir Bakiyev qarama-qarshiligida Bakiyev tezlik hisobiga ham qaysidir ma'noda qozog'istonlik jangchini vesi nisbatan og'irroqdek tuyuldi menga. U og'ir emas edi, tarozida ko'rdik o'zimiz, endi Yevropali sudyalar bo'ldi. Ular hammasini o'sha ko'rib chiqarishdi, vazn qildi, lekin bo'yi baland bo'lgan evaziga, yelkasi keng bo'lgan evaziga o'sha gabarit katta bo'lgan evaziga u o'sha tarozidan keyin baribir bir sutka davomida sportchilar vaznini qaytaradi-ku. U ancha besoldi. O'shani nazarda tutdim-da, Bahodir tezlikka ham yutqizib qo'ydi o'shanda. I o'sha Brendan Moreno Figueiredo ni jangini ko'rdingizmi? Moreno Bakiyev, Figueiredo Husaginay. Husaginay juda ko'p vazn tashagan, vaholanki uni vazni Bakiyevnikidan ancha balandroq bo'lgan. 1 kg jangda. Vaznda ko'proq tashaganda o'sha ma'lum bir vaqtda u o'zini holatini tiklay olgan. Qaysidir ma'noda o'sha Bakiyevni oyog'iga tashlanib o'zini odatiy holi bor, uslubi yiqitib, o'sha brasoklar qilishiga qaysidir ma'noda uni gabariti ham yo'l qo'ymadi, bosib oldi. Imkoniyat topolmadi. Faqat o'sha bosish bilan yutdi-da, bu Bahodir Bakiyev bizga ko'pchilik yaxshi kurashchi sifatida bilamiz-da, lekin bu kurashchi qanaqa kurashchi? Bu texnikski kurashchi. Texnika evaziga yutadi, aql evaziga yutadi. Bu qozog'istonlik sportchi faqat kuch qo'lladi, faqat bosim qo'lladi. Faqat bosib tursa, faqat itarib tursa, o'sha texnikani qo'llash qiyin bo'ldi. Har doim tegida yotdi i bitta sababi bor buni. Men o'sha jangdan kelgan o'sha bir intervyuda bir shu narsani ko'taraylik desam, etmadi. Bahodir Bakiyev ya dedi, bahona qilyapti deb o'ylashadi. Unaqa narsalar yoqtirmaydi. Ha, yoqtirmaydi, ham bahona qilyapti deb aytishadi. Nima kerakki, bo'laki yutqazdim. Xohlasa yaxshi tinovka qilib kelaman, keyin anaqa birikki marta yutgandan keyin revanshga harakat qilamiz dedi. O'sha nimasi yo'q edi. Men fotosessiyada ko'rib qoldim buni. Fotosessiyaga keldi, vazn tashlash qiyin bo'lyapti. O'sha xalq yo'llarini qilgani uchun organizm ozgina anaqib qoldi. Chiniqib qoldi, qiynalib qoldi. Vazn tashlash qiyin bo'ldi, keyin kasal bo'lib qoldi. Men uni fotosessiyada ko'rdim. Ushmay qo'yavering dedim. Ko'zlaringizdan chekinib ketibdi desam, o'shaman dedi. Lekin mana hozir mana men sizni studiyangizga kechib qo'yganim ham sababi shuki, O'zbekiston chempionati bo'ldi, xabaringiz bor, Universal Sports saroyida jangovar sambo sambodan men o'zim bordim, buni kun bo'yi o'shitdim. Bahodir Bakiyev mana bugun jang qildi. 5ta jang qildi. 5ta jangini 4tasini hammasini muddatdan oldim, 1 minutda 2 minutda yutdi. Jangovar sambodan. O'zi Bahodir Bakiyev 58 kg jang qiladi. Bugun o'zi uchun yangi bo'lgan 64 kg vaznda qildi. Hamma aytdi, katta vez qiynalasan deyishdi, lekin 4 raqibini muddatdan oldin yutib, finalda shu jahon chempionatida kumush medal sohibi ekan. Juda ham kuchli sportchi ekan, u ham o'zini vaznini yulduz ekan. O'sha ikkalasi bo'lganda o'zi uchala tatamida jangda bo'ldi, o'sha ikkalasining jangini faqat o'shani ko'rish uchun kutib turishdi. 10 tomon chap tomon markaziy jang. Markaziy jang bo'lsa, 10 tomon chap tomon jang to'xtagandan keyin bo'ldi. Pauza qilinglar deyishdi. Shuna qo'yishdi, hamma tomosha qildi, rasa baqirishdi. Haqiqatan ham bahri ham qiynaldi, lekin to'liq bir hisobida yutib oldi. Mana O'zbekiston chempioni bo'ldi. O'zi uchun qiyin vazn, o'zini vaznida jahon chempionatining 2ta sovrindorlari bor ekan, Osiyo chempioni bor ekan. Hammani yutdi, mana O'zbekiston chempioni bo'ldi. 4 kundan keyin mana 4 kundan keyin Tarozga boradi, 5-chi kun jang qiladi. 61 kiloda urishadi. 61 kiloda. Lazim farq Bahodir Bakiyevni asl vazni MMA'da o'zi 56.7 meni nazarimda. 56.7 kg vazn toifasida Bakiyevni yutish juda ham qiyin. Men shunday o'ylayman-da. Yana
eslatib o'tish joiz, Bahodir Bakiyev o'z vaqtida o'sha rossiyalik mashhur Rasul Mirzayev nomidan. Endi bu shunaqa sportki, sambo hozir buni bugun 2 kundan beri o'shitaman. Samboni ko'rolmayman. Nafas olish 2 kundan beri ko'rolmayman. Nafas olish samboda MMA'da umuman boshqacha ekan. Samboda bitta kuch berasiz. Yo shu brasov bo'lgandan keyin ozgina raslabitsa qilasiz. Men bu narsani bir yaxshi dzyudochi bilan gaplashganimda aytdi. Aka bizda MMA bilan nafas olish ikki xil. Bu nafas olish o'sha o'zchasiga dixalka deydi-yu. Dixalkani to'g'irlashga ham 3 yillik kil ketadi. O'zidan o'zi chiqib o'shib keta olmaymiz. Dixalka ikki xil. Bizda yengil chuqur nafas olinadi. MMA'da постоянно stabilni nafas olish kerak. Nafas olishni ham to'g'ri qilmasangiz charchab qolasiz, bilasiz. Bahodir Bakiyev mavju o'ylashim bo'yicha 2 karra jahon chempioni. Osiyo chempioni. Men o'zim 2014-yildan beri Bahodir Bakiyevni Vladivostok shahrida kutib olardim. Har yili jahon kubogiga kelib, 4 marta kelgan bo'lsa, 3 marta yutgandi. Har yili kelardi, kutib olardim, yutib ketardi. Osiyo chempioni bo'ldi, jahon chempioni bo'ldi, 2 karra jahon chempioni bo'ldi. Hamma yutuqlarni yutdi-da. Uje o'sha samboni faxrida bu. Albatta. Bugun ham o'tiribman, o'sha eski faxrli o'sha sportchilar kelishotdi, mukofotlashotdi, o'sha mehmon bo'lib o'tishotdi. Men o'ylashimcha Bahodir Bakiyev hozir tugatsa samboni xuddi o'shunaqa xuddi o'sha faxrli inson bo'lib qoladi. Men o'ylashimcha tugatish kerak, chunki hamma yutuqlarga erishdi. Samboda. Sambo, bayo sambo tugatish kerak. I to'liq MMA'ga o'tish kerak. Nafasi xuddi shunga moslash kerak. Disiplinani, jangi, tinovkalarni, chunki MMA'da ana o'zi bo'sh qoladigan holat yo'q-da. Samboda to'g'ri 5 minut davomida jang bo'ladi, lekin bo'sh turadigan vaqtingiz bo'ladi. Nafas olish boshqacha bo'ladi. I unga kuch boshqacha beriladi. Kuch qanaqa beriladi? O'rtacha ishlab turasiz-da, bitta kuch berasiz. O'rtacha ishlab turasiz, bitta kuch berasiz. Organizm ham o'sha kuch berishi, napadajenasi boshqacha bo'ladi. MMA'lik umuman boshqacha. Bitta tashab 2 yil davomida faqat MMA qilsa, to'g'ri tinovkani qilsa 2 yil davomida baxi baxiga tengi yo'q bo'ladi deb o'ylayman. Chunki hozir sportchilar ko'ryapti-da, o'sha qozog'istonlik sportchi ham endi u ham tajribalidi. U qo'l jangi bilan ham urushgan, sambochi bilan ham urushgan, biladi qanaqa usul qo'llashi, bokschi bilan ham urushgan. O'shaning uchun to'g'ri taktika tanlab yutib ketdi. Agar Bahodir Bakiyev hozir hamma sportni tashlab faqat MMA'ga o'tsa, 2 yildan keyin unga tengi yo'q bo'ladi. Men o'zi Bahodir Bakiyev men bilan baravar. 89-yil, 32 yosh. Ko'pchilik chimki kech deydi. Ham bu eng kichkina vaznda ko'p tez harakat qilasiz-ku. Tezlik ham yoshlikka bog'liq baribir. Lekin Bahodir Bakiyev men eng mehnatkash sportchilardan bittasi deb bilaman-da. Bunaqa mehnat qilgan sportchilar kam. Mehnatkash, kamtarin. Kamtarin i men haqiqatdan ham ko'rganman o'sha jahon chempionatidan keyin ham, o'sha jahon kubogidan keyin ertasi kuni o'sha ertalabgacha o'sha o'yin kulgi qilib yoqib-yoqib borganmiz. Bahodir kirib ketgan, uxlagan, ertalab olib ketgani kelsam, tinovka qo'yibdi. Ey, san dedim, kecha yutding dedim, kubokka dedim, shuncha pul yutding dedim, shuncha nufuzing bor dedim. O'shanda ikkinchi marta yutishdi, birinchi marta kelganda sport ustaligiga nomzod, o'sha butun dunyo sport ustaligiga nomzod yutib ketgan edi. Bu safar kelib, o'sha sport ustasini oldi-da. Sport ustasi bo'ldi endi. Master sport nejdalotnoy klassdan ham pul mukofot. Hamma narsa ham bo'ldi. Namozgacha kecha yutding-ku desam, aka mehnat qilish kerak deydi. Haqiqatan ham mehnat qiladigan bo'ladi. Albatta, shu o'rinda Bahodir Bakiyevni navbatdagi chempionlik uchun tabriklaymiz va o'sha 27-chi kunga jangida. O'sha 27-da xudo xolisi jang qiladi. Raqibi yana Qozog'istonlik. Yaxshi bo'lar ekan, janglarni ko'rdim. Endi nima desa bo'ladi, omad tilaymiz. Bahodir Bakiyev o'tgan safardagi raqibini umuman jangini ko'rmagan ekan, o'zi ham aytdi. Aka, bilasiz-ku deydi. Samboda ham chiqamiz, hech kim raqibni ko'rmaymiz-ku deydi. Chiqib tavakkalga o'shamiz deydi. Endi bu safar yaxshi to'g'ri yondashibdi, janglarni ko'ribdi. Xudo xolisi omad tilaymiz.
Yaxshi. Yana bir ajoyib sportchimiz borki, ajoyib MMA jangchimiz Ahliddin Mirzadavlatov. Deyarli 2 yillik tanaffusdan so'ng qaytyapti, adashmasam. Deyarli 2 yillik tanaffus. Kelma 1 yil oldin o'sha ESA'da jang qilgan. ESA'da, ha. 1 yil oldin ESA'da jang qilgan va o'sha taqiqlangan zarba tufayli chetlatilgandi. G'alaba raqibiga yozilgan Balakirov bilan urushdimi? Xullas iqtidorli jangchimiz o'z vaqtida Shavkat Rahmonov bilan, yanglishmasam 2013-yil MMA bo'yicha jahon chempionati finalida uchrashganmidi? 2013-yil final jangida Shavkat Rahmonov bilan jang qilgan. Men bu jang haqida so'radim. Birinchi raundni ko'rgan bo'lsangiz, Ahliddin ustunlik qilgan. Ustunlik qilgan, birinchi raundni yutgan, chiroyli brazoglar qilgan, o'sha anu ikkala raqib o'sha usul qo'llash harakat qilganda, o'sha brasok qilish harakatini qilganda Ahliddin eplaganda, o'shandan bilganman, epchilroq, kuchliroq, tezroq. Lekin ikkinchi raundda nima bo'lgan deb so'rasam, aka dedi, biz o'zi sambo qilib yurardik dedi. Murabbiyimiz ham sambochi dedi. Sambo bilas 5 minut. 5 minut o'shanga moslashib tinof yiqlardik dedi. Shu birinchi raunddan keyin aka o'sha qiynalib qoldim dedi. Kuch qolmadi dedi. O'sha men aytganimda o'sha nafas olishdi, dixalka deb. Dixalka bitta raundga to'g'ri bo'lgan. Fizik holati ham bu degani kuch kam degani emas. Prosto kuchni to'g'ri taqsimlashni bilish kerakda. 15 minutga to'g'ri taqsimlash kerak. U bitta raundga taqsimlab qo'ygandi. Ikkinchi raundda kuch qolmagan. O'sha narsa aytdi. Bu paytda bilmasdik dedi, tushunmasdik dedi. Keyin mana tushunib, ana qilib mana ESA'da jang qilgandan keyin o'sha hozir ESA'ni bilsangiz direktori bloger bola bo'lgan. O'sha Chechenistonlikda bloger bola o'sha bola bilan biz oldin suhbatlashgandik, o'sha Ahliddinga aytibdi, sen bizani urib-mindigi bola ekansan, biz o'sha ESA'ning darajasiga to'g'ri kelgan bola ekansan. Jarohat oldida, o'sha belda grejasi bor edi, o'shani lichena qilib sen menga tayyorman degan, men senga sas jang beraman, sen bizga to'g'ri kelgan sportchi ekansan, men har doim senga jang berishga tayyorman deb aytgan. Bo'ldi, men davolanib kelaman degan. Mana hozir 1 yil davomida davolandi. Ahliddin o'zi men bu sportchini ancha yildan beri o'sha 2013-2014 jahon chempionatida qatnashgandan keyin ko'rganman. O'sha paytdan beri kuzatib, janglarni yig'ib yurardik. Keyin endi ayrim sabablarga ko'ra o'zimiz internetda ozgina gap manaqa bo'lib qolib, gaplashmay qo'ydik, bir-birimizdan xafa bo'lib oldik. Ancha yil gaplashmadik. Shoxasan Mazamatov qamoqdan chiqqandan keyin bizani ikkalamizni ko'rishtirib, gaplashtirib, yana yaxshi bo'lib ketdi. Hozir men o'sha sportchilar ichida o'sha endi hamma sportchini taniyman-ku, har kuni yozishadigan, suhbatlashadiganim kamda. O'sha Ahliddin o'shalardan bittasi. Har kuni suhbatlashamiz, gaplashamiz. Belingiz yaxshimi deymiz, vesingiz yaxshi ketyapti, ancha ozib qoldi, vazlar 90 kilo bo'lib ketdi. 70 kilodan jang qiladigan sportchi. Hozir mana 5-6 kilo qoldi, xudo xohlasa o'sha haydovimiz dedi. Juda ham kuchli sportchi. Bu sport shunaqaki nima desa bo'ladi. Hozir 1 yil davomida bu sportchining ustida shunaqa ishlaymizki, har qanday turnirda O'zbekistonda bo'ladigan har qanday turnirda glavniy musobaqasida qo'yishga arzigan sportchi bo'ladi. Albatta. Shohasan Mirzamatov va Islom Bagovuddinov raqib adashmasam. Umuman bu qarama-qarshilik haqida qanday fikrdasiz? O'zi boshda sportchini borki kuchi bor, aqli yo'q edi. Endi unaqa demayman-ku endi. Ertaga sportchilar uchib olib urmasin-ku. Prosta nimaga bunaqa deyapman? Sportchi kuchiga tirnoq qiladi-ku, kuchiga ishonadi-da. Taysinni bersangiz, Tayson bilan ham o'xshadi-da. Shu olsang ham uni desangiz, olib kelaman deydi-da. Biz harakat qilamiz bu yerda o'sha iloji boricha to'g'ri raqib berishga. Teng bo'lsin, o'sha yutgani yutsin. Shunaqa qo'yishga harakat qilinadi-da avval. O'sha boshida tikit organizatsiyalarda dostonlarni bersa, men aytaman o'zim. Bu 5 yil qamoqxonada bo'lgan, oldin fizikasini to'g'ilasin, formasini to'g'irlab olsin, tinovkasini zo'r qilsin, har tomonlama tayyor bo'lsin. Keyin endi qamoqdan chiqdi, o'sha dostonlarni taklif qilishyotdi-da. O'ylamasdan o'sha bitta ikkitasi bor edi. Keyin shoqasanga aytsa, shoqasan bo'ldi, olib kelishaman deyaveradi-da, bo'lib. Qancha pul qancha berasan deydi. Uni savoli shu, kim, nima demaydi, gonorar qancha deydi.
Keyin o'sha nima aytadim, shoqsan, kelemas, shoshmang, ozgina ko'rman. Keyin biz Dog'istonga borib keldik, ko'rganmisiz, yanvar oyida zibor qildik, Dog'istonga bordik. Shoqsan o'shda Dog'istonlik sportchilar bilan ishlar sparring qildi, Habib Pizaldi tinovki qildi. O'shda endi sparring qilgandan keyin ko'radi-ku, baribir imkoniyatini biladi-ku. Men o'zim ham Dog'istonni o'shda 10 kun davomida kuzatib, shuni bildimki, ularni qanaqadir sirli mashg'uloti yo'q, qanaqadir sirli ovqati anaqasi yo'q. Ularni asosiy omadini o'sha siri disiplinada. Ular har kuni 2 mahal tinovka qiladi, har kuni. Har doim. Ularda mana 1 yillik, 2 yillik tanaffuslar yo'q, 6 oylik, 3 oylik. Ular har doim o'sha bizni oddiy zallarga kirsak ham, UFC jangchilari taksiga chiqsa ham, biz taksi to'xtatyapmiz, ketyapmiz, taksi bola. Men Nusrat Ro'zboyev bilan o'tishim kerak edi dedi. Sanmasam ha dedi, men jangchiman dedi. Qachon o'tmoqchi edingsan? Mash-mash organizatsiyaga menga taklif berishgan Nusrat Ro'zboyev bilan. Nimaga bo'lmadi desam, men vaznim anaqa kichinalik qildi dedi. Hozir Nusrat 84 ga o'tgan-ku. Bu sportchi 77 dedi, ana sportchi ekan. O'shanga jang bo'lmagan ekan. Oddiy taksisam sportchi-da. Dog'iston o'shaning uchun zalga kelasiz. Misol uchun hozir shoqasam mana Muradov Legion timga boratdi-ku. Xuddi o'ziga 10 ta para bor. Dog'istonda har bitta zalda o'ziga 30 ta para bor edi. Bu zalda hamma bilan ishlab chiqsangiz, boshqa zalga borsiz bo'ladi. Bizda sportchini qizg'anishadi bilsangiz. Bitta zalga ketib qolsa xoin, davlat xoini bo'ldi, kema yo'q. Bu unaqa, bu bunaqa duvoshadi trenerlar. O'shda ko'ramiz, Zabit Magomed Sharipov Dagestan Fighter zalda bolalar turnovga qo'yibdi deb, ertalab Habib zaliga boradi. Butun zal, hamma bor ekan, ertalab Habib zalda qo'yibdi, kech payt Dagestan Fighter deb. U yerda unaqa qizg'anish yo'q. Nima asosiy maqsad? Sportchini o'stirish. O'shda Dog'istonda ishladi, ko'rdi, qanaqadir osmondagi sportchilar emas ekan. Ishlasa bo'ladi, o'ssa bo'ladi dedi, o'shaning uchun bu maşı müsabakada Mahmud Muradov uşa maşı rakip teklif kıyandı. Sırası kabul kıldı. Akiye dedi, bir haberim var dedi. Hatsam Dog'istonli bilan uşu olmadı. Bu ayak, nemeye Dog'iston dedim de. Akiye koy orayın dedi, yutamam dedi. Koras dedi. Ben onge işom mimanmaz. Prosto hareket kılama uşu bizi de mağlubiyatga uchraydik-ku, odamlar uni qabul qilishni bilmaydi-da. Kecha Avliyo xon yutqizib qo'ygandek ko'rdingizmi, odamlar nima yozganini? O'shaning uchun to'g'ri anaq qilish kerak-da, o'sha qolsa. To'g'ri talqin qilish kerak. To'g'ri olib ketish kerak. Hozir 5 yil qamoqda o'tirganda, hali hozir zo'r formada, men o'zi Qozog'istonga borganimizda bitta 60 61 kilo da jang qiladigan sportchi bilan para ishlatdi. Shunaqa ishlayapti, shoqasan undan tezroq ishlayapti-da. O'shanda bildim, mana shoqasan ancha tez, ham kuchli. Shoqasan hozir yaxshi formada, o'shanga ishonaman yutishga, lekin bolalar bu bolani Dog'istonlik sportchilar bilan jangini ko'rishibdi, men hali ko'rmadim. Kuchli deyishyapti. Demak, chiroyli jangni tomosha qilamiz va umid qilamiz, shoqasan Mirzamatov g'alabali odamini davom ettiradi. Markaziy jang Ramazon Temirov hamda Sirbo adashmasam. Nega endi siz bevosita o'sha Muradov professional ligasini bir qismisiz desam adashmagan bo'laman, to'g'rimi? Ikkita turnirida Shohsan Mirzamatov markaziy jangda oktagon ko'tarildi. Bu safar Ramazon Temirov Muradov Legion timda Ramazondagi mehnat qilgan sportchi. Jasram o'zi ham murabbiy sifatida juda ko'p mehnat qiladi, daje shu Jasram ham mehnatdan ham ko'p mehnat qiladi Ramazon. Esimda bor, o'sha 2018-yil o'z Jasram zaliga kirib olishgan bu bir tarix bo'lganda, o'sha paytda Furqat Beyoqubov bilan urushgan edi bular Ramazon Temirov. Endi qanaqa ringda jang qilishgan. Qo'l jangida adashmasam 2-3 marta urushgan edi. Endi Jasr zaliga kirib olish muammo edi. Ham o'sha paytda odat bo'lardi, sportchilar kelardi, Jasr aka tinovka qilaylik deb tinovka qilib, keyin
az gene kelib bir ikki marta sparing tushib kelib borib jasad zaliga kelib uni urdik, buni urdik deb gap qilishadi. O'sha jasad hech kimni qabul qilmay qo'yadi. Trener ruxsat bersa kirgizaman degan. Trener ham ruxsat bergan, shunda ham kirgizmagan. Ana azgin gaplashib keyin o'sha yana kelgan, aka men Toshkentdaman, endi xizmatim shu yerda degan. O'shandan keyin bo'pti degan, keyin kirgan ana o'shandan keyin Ramazon o'shanda yetgan ekan. Kechmanga jasa yetib qoldi. Ishonchi so'qliman aka. Dog'olisi qatki bo'lsam, qaysi organizatsiyaga chiqsam, har doim yoningizda yonimda bo'lasiz deb aytgan ekan. Mana 4 yil o'tdi. Hozir juda ham zo'r formada. Endi Ramazon travma bo'lib qoldi. Bir nima sabablar bo'yicha 2 yil jang qilmadi. Keyin o'sha GFC da jang qilib mag'lubiyat bo'lib qoldi. Keyin revansh qilib yutdi. Shuncha vaqt davomida bir kun ham qoldirmagan, turnovkani to'xtatmagan. Endi to'g'ri shunaqa period bo'ladi. Sportchining tanasi o'sha fizik holati уже anaqa qilib qoladi, уже to'lib ketadi anaqa nagruzkaga. Shu payt dam berish kerak. Shu payt dam berganda ham ma bir zalda yurib, o'sha yengil bo'lsa ham turnovkalar qilib, ves oshib ketgan paytda ham har doim zalda. Men syomkalarga yoki shunday bo'lsam, har doim bo'lsam zaldada eng ko'p mehnat qilgan Ramazon. O'shaning uchun jasad buni o'sha Mahmud bilan maslahatlashib, o'sha asosiy kartga qo'yishdi. Endi markaz. Qisqa qilib aytganda, markaziy jangga tortadigan jangchi, markaziy jangda qaysidir ma'noda o'zining ko'plab muxlislariga ham ega. Ramazon Braziliyaning Futuro FC promotionida jang o'tkazdi va qaysidir ma'noda o'sha promotionda faoliyat yurgizadigandek taassurot uyg'otgandi. Lekin bitta jang bilan to'xtab qoldi. Bunga sabab nima? Bundan xabaringiz bor? Xabarim bor. Butun mamlaka bo'ldi. Jasad do'stlari taklif qilishdi. Braziliyadan olib kelamiz siz zalingizga dedi. Yaxshi sportchilar bo'lsa Braziliyaga olib ketadi dedi. Kelishdi. Biz ishonmadik. Kelishdi, lekin bir kun chaqirib bo'lsak, haqiqatan amerikanlar Braziliyada zalda yuribdi. O'shdi bir hafta 10 kun davomida zubor o'tkazishdi deb Ramazonni tanlab olib ketishdi. Yetishdi, biz sani 2-3 ta jang qilib UFC'ga olib chiqamiz dedi. Kontakt tutamiz dedi. Keyin bitta jang berdi, yutdi. Ramazon o'sha paytda nima dedi? O'sha vaqtda o'sha zalda yurganda bitta sportchisi UFC'ga o'tdi deb. Undan yana ham ilhomlandi deb. Masha Ramazon urushgan organizatsiyada o'sha organizatsiyada urushib chempion bo'lib chiqqan ekan-da. O'shaning uchun Ramazon San Paulo'da bo'lgan, adashmasam, u musobaqa bosh shaharda bo'lgan. 5-6 soat avtobusda yurib, buni sapravajdina qilib olgan odam ko'y to'qgan. Qop ketgan. Bu bitta o'zi tilni bilmaydi, hech nima bilmaydi. Borgan ekan, qizib topdi. Men palonchi sportchiman, ya fighter, ya fighter deb chiqib, urushib, yutib qarachi o'sha sapravajdinasi o'zi borib yutib keldi-da, o'sha anaqani yutdi. Keyin o'sha ya'ni turnovka qilish davom ettirishdi. O'shanda Mahmud tomonidan taklif bo'ldi-da, o'zi aytdi. Endi buni Braziliyada 2-3 ta jang qilib olib chiqishadi UFC'ga. Mahmud aytdi, o'zi bu yerdan yaxshi imkoniyatlarim bor mana dedi. Men o'zim organizatsiyamda 2-3 ta jang qildiraman dedi. Chempion qilaman, Yevropaga olib ketishtiraman, o'zim olib olaman dedi. I Mahmud shunaqa insonki, o'zidan beradi-da. Mana misol uchun hozir O'zbekistonda o'rtacha gonorarlar 500-da sportchilarning gonorari. Muradov professional ligasida. Yo'q, o'zi O'zbekistonda. Ha, o'zi umumiy qilib aytganda, u ham hammasini ham berilmaydi. Yaxshi sportchilarga 500 berishadi. Oddiy sportchilarga 100-200 bir xillariga sanga bo'y kerak-ku, sanga qilib berdim-ku deb tekinga ham o'xshatishadi. Ko'p tekinga o'xshatganda ko'p deb pul oladiganda. O'rtacha $500-da. Mahmud biladi, sportchilar pulga mana muhtoj kerak. O'shaning uchun o'sha 500 bersa balki rozi bo'ladi shundoq, bir xil tekinga ham rozi bo'ladi. Biladi Mahmud. Lekin shunda ham yo'q dedi, men beraman dedi. Yaxshigina beryapti bolalarga, yaxshi pul beryapti. Ancha. Aniq summasini bilmaysiz. Yo, bilaman, hammasini aniq summasini bilaman. Endi ular ishonib menga aytgan, lekin o'zi yo, mayli. Oshkora qilmagan mana aytaman. Mayli. Yo, misol uchun Shohizam Mirzamatovga shuncha yoki Ramazon Temirovga shuncha emasdi. Umumiy olib qaraganda o'rtacha gonorar miqdori. O'rtacha 2000-3000 da. Bitta jangga.
Ramazonga ham shunaqa etdi. Buchi Ramazon ham biladi Mahmud qanaqaligini. Bu nima qilsa ham sportchiga ko'proq berish harakat qiladi. Mana shu xo'p bu Braziliyaga bo'lsa, buni kontrakti bo'yicha Ramazon reklama olsa ham, gusti ham har bitta bo'yidan 50% oladi u Braziliyada. Chunki ular UFC'ga kirgandan keyin kelgan anaqalamasdi, bular polni rivojlantirib olib chiqib UFC'ga tiqadigan anaqa promotorlar edi Braziliyalar. Mahmud olib chiqsa, tiqib qo'ysa tekinga hech nima olmaydi. Prosta bu O'zbekiston uchun qotdi. O'zini chiqib oladimi UFC'ga? Olib chiqa oladi, UFC ham anu qanaqada aniq sistemasi yo'q-da, tushunasizmi? Uni chiqib kirib ketadigan. Yo'q, tushundim, lekin to'g'ri, o'zi UFC'da jang o'tkazyapti. Mayweather bilan shunaqa promotorlik kompaniyasi bilan shartnomaga ega, lekin Muradov professional ligasida qaysidir ma'noda nechtadir jang o'tkazib, yutib bevosita UFC'da jang qilishi mumkinmi yoki uning strategiyasi o'zida ko'rsatib, o'zida salohiyatini oshirib turib, o'sha Chexiyaga mi, XFN'ga mi shu orqali chiqishni niyat qilgan? O'zi Yevropa orqali chiqishni niyat qilgan. Yevropada buni UFC'da Ramazon UFC'da shunaqa sportchilar bor, o'shalarni yutsangiz UFC'ga aniq kirasiz. Shunaqa sportchilar bor. U sportchilar o'zi tortilmaydi UFC'ga, lekin o'shalarni yutsangiz o'zi darajasi ko'rsatgan bo'lasiz, UFC kirsa bo'ladi. Lekin Mahmud ham o'zidan o'zi olib borib, ular bilan jang qildim deydi. Oldin O'zbekistonda o'zining ligasida o'rishtirib, buni tayyorlab, tayyor bo'lganda olib borib, Yevropada shu 2-3 jang qilib, UFC'ga tiqmoqchi. Yana 1 yilda, xudo xohlasa, juma shu jangidan keyin Yevropaga ketish kerak, adashmasam Ramazon. Nima desa bo'ladi. Shu sabab Mahmud man turaman, men mashg'ulotlardan qilib beraman. Ularni tanlama, men tanlama demagan. Mahmud aytgan. Davay degan, xudo xolisi kirasan degan, agar yesi cho degan, yesli shto degan, men bo'laman degan. O'zbekistonni bo'yloq qilib beraman, Yevropaga borib ishlayman, bu yerda san UFC'ga tiqishga harakat qilaman degan. Bu endi Braziliyadan UFC'ga kirib bo'lsam 50% berib yursam, ba'zi anaqalar, anaqalar uslublari bor-da, ularda ham bitta pul tomonlama emasdi, boshqa narsalar ham bor-da. Kelgan ham Braziliyada yashash bu qiynaldi-da. UFC'ga kirgandan keyin ham Braziliyada yashab yurish kerak-da. Kelgan o'shanga O'zbekistonga kelib oldi. И mana hozir nima desa, bu o'sha UFC'ga olib ketish, Yevropaga olib ketish uchun ham buni hozir o'sha glavniy asosiy kartaga qo'yishdi. Endi asosiy kartaga misol uchun hamma tushish xohlaydi, misol uchun ikkita musobaqada shohosan bo'ldi. Bu safar Ramazon, keyin safar ahlidan avliyo bo'lishi mumkin endi. Albatta bu promotionni o'ziga bog'liq. Farux, so'nggi savol. Bu safar Muradov professional ligasini o'sha 27 fevral kungi turnirida qanday bir o'ziga xos shoular yoki yangiliklar bo'lishi mumkin? Andijonda bo'lganda o'sha mashina o'ynalganda, avtomobil o'ynalganda, bu safar qanday bir yangiliklar kutishimiz mumkin? Qanaqadir shoular haqida hali xabarim yo'q, lekin Mahmud aytdi, aniq aytdi. Bu musobaqa dedi, birinchi musobaqadan ham zo'r bo'ladi dedi. Nima o'ylab qo'yding? O'sha arenadaman, o'sha sportchilardaman, nima yana bo'lishi mumkin desam, ko'rasan dedi. Endi ko'ramiz qanaqa bo'lishini, lekin men uchun bu musobaqada o'sha eng asosiy sabablardan bittasi o'sha ahlidimni shu musobaqaga qo'shilgani, sport formasiga qaytib o'sha jangi yana o'sha jang faoliyatini boshlagani men uchun o'sha ahlidim uchun ham shu musobaqani kutyapman. I shohosan bor, yana ko'ramiz buni. Baxabakiyev do'stim, Ramazon Temirov hammasini kutyapmiz, lekin men uchun o'sha eng quvonchli holat o'sha ahlidimni formaga qaytib jang qilayotganida. Demak, qadrli do'stlar, YouTube kanali kuzatuvchilari, bugungi o'ziga xos fikr mulohazalarimiz, tahlillarimiz sizlarga ma'qul keldi deb o'ylaymiz. Shu bilan bugungi dasturimiz, bugungi ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Ko'rishguncha deb qolamiz. Rahmat, ko'p tilan, sog' bo'linglar. Farux, katta rahmat, uka.